Qadrli obunachilar, mana uyimizni ham tugatib oldik. O'ylaganimizdan o'ta bo'lakcha chiqdi. Chiroyli. Mana akalar domiylari bilan. Akalar. 10 qo'l spanli bo'ladi. Qo'lni qaranglar akalar kattaligini. Chap qo'l mahonamizda hammom kuni joylashgan akalar. Balkonni qaranglar akalar, balkonlar ham o'ta bo'lakcha chiqib bordi. Akalar xonalarni ham ko'rsatib chiqamiz sizlarga. Har bitta xonada domiylar bor, yorug'-yorug'gina. Xonalar ham o'ta keng, shuni ham kattagina. Shkaflar, joylar ham o'ta katta bo'lib chiqdi. Hammomni ham bir qator ko'rib chiqamiz akalar mana. Gidroizolyatsiyalar bilan surtib, kafirlar bilan akalar. Hammom o'ta keng, katta bo'lib chiqdi akalar. Panellarni ham yopishtiramiz, xudo xolasa. Akfa eshiklar bilan. Do'stlar, mana spanli xonamiz bu. Adirkalarni o'zimiz boshlab oldik. Sizlargina bo'lib chiqdi akalar bu.